Пылесос ni zo'ri kerakmi? Bu video aynan siz uchun. Nimaiki пылесос ishlatgan bo'lmang, undan kamida 2 barobar kuchli va sifatli bo'ladi. Sababi oddiy пылесос lar 550 vatt мощность gacha bo'ladi. Aynan bu пылесос 1100 vatt мощность ni tortib bera oladi. Bu пылесос мусор ini stakanga yig'gan hisobiga 99,99% chang chiqarib olmaydi o'zidan. Пылесос qilish jarayoningizda bir toli ham sochlarni yerda qoldirmasdan terib ola oladi. Chunki buni o'zida katta щётка si mavjud. Hech qaysi пылесос da yo'q funksiya, gilamlarni qoqish funksiyasi aynan shu пылесос da mavjud. Juda kam joy egallash, oson boshqaruv, qo'shimcha гелевый шланга va 3 ta qo'shimcha насадка lar chiqadi. Пылесос 5 ta степень da ishlaydi. Pol, ковролин, palos, gilam, parket. Bissell brendiga tegishli bu пылесос Amerika texnologiyasi asosida Xitoyda ishlab chiqariladi va kafolat muddati 2 yil bo'ladi. 100% kafolat beramizki, siz ishlatgan любой пылесос dan ham мощность idan ham sifatida kuchli bo'ladi. Narxiga keladigan bo'lsak, 190 dollar va O'zbekiston bo'yicha доставка xizmati mutlaqo bepul. O'zingiz uchun haqiqiy пылесос ni kashf qilmoqchi bo'lsangiz, aynan shu пылесос ni tavsiya qilamiz. Pastda nomerlar bor, telefon qilib заказ beringlar. Soni cheklangan, ulgurib qolinglar.